sen o'ldirib ketamizam deyishdi. Yo'q qo'ramizam deyishdi. Bu jamoa mantriy ekanman, sahnaga chiqmaydi degan odamlar ham bo'ldi. Kim ekan shu komandani ishongan, orqasida kimdir bor deb. Bravo jamoasining litsenziyasi olingani haqida gapirishsa, bunda Davronning qo'li bor deb yozish. Ha, Bravoga omad ham tilamayman. Endi bizda bitta sir ochaman, o'sha jamoani tark etgan a'zolarining har bittasi bilan kontraktimiz bor edi. Asabiylashdim, siqildim ham, boshqa ham qildim. Men raqobatchini hisoblamayman. Yo'qlar aytdim, endi ular men sudga berib yuborishim mumkin. Kimdir jamoadan ketadigan bo'lsa, xayrlashadigan bo'lsa va nima sababdan o'zaroq hamkorligimiz davom ettirilmaydi degan savolga javob beriladi. Chiqib ketgan odam qaytishi mumkinmi? Zo'r savol. Ehtimoli juda ham kam. Maishiy juda oddiy hazillar bilan biz umrimizning oxirigacha jamoa sifatida ishlay olmaymiz. Eng oson va arzon kulgu bu yalang'och kulgudir. Endi bosim haqida aytadigan bo'lsak, biz yetarli bosim ko'rdik. Kesildim, zapretda ham o'tirdik. Ochig'ini aytaman. Million crackersni jahon xurustdan oldinroq chiqarish imkoniyati bor edi. Mana kecha bitta furada Qozog'istonga jo'natdik. Munisga gonorari qancha bo'ladi? Desam, kelgan nima deyapsa, jinnimasam, Munis bilan birga kelgan uni qo'riqchilari, ijodiy guruhi, boshqasi ham biz uchun, ham Munis uchun ham yaxshi foydali kelishuv bo'ldi nazarimda. Endi Munis birinchidan hazilni tushunadigan qiz. Rashid Xalikovni agar xotinboz obrazda olib chiqadigan bo'lsak, masalan, Jahongir Otajonov misol bitta to'yda ko'rishganimizda million shapka evaziga kimgadir bilet shu paytgacha sotmagan. Bunga javob bera olaman. Kassaga olib chiqib qo'yamiz. 500 ta biletni 1 soat ichida eng yaxshi joylarni talab ketishadi. Agar bitta yarimtasiga bir 500 ta biletni sotib olsak-da, ani keyin qo'lga chiqarib ketsa, u boshqa gap. To'g'ri. Montaj borasida bizani oldimizda juda ham bir sinovli vaziyat bo'ldi. Oxirgi konsertni montaji tasvirlarda texnik breklar juda ham ko'p bo'ldi. Shu sababli biz sahnani to'laligicha ochib bera olmadik. Shunga bo'ladi 2016-yildan xuddi shunaqa vaziyat bo'lganda va o'shanda ham odamlar montajni so'kishgandi. To'g'risini aytaman, agar mani kadrimni olib tashla deydigan bo'lsa, men u odamni keyingi safar konsertga chaqirmay qo'ya qolaman-da. Agar u endi chiroyli kulmoqchi bo'lsa, menga bitta portretini olib kelib bersin, men shu yerga qo'yib qo'yay, stop kadr qilib qo'yib qo'yay. Unda u millionni montaji bo'lmaydi. Undan ko'ra o'sha odamni keyingi safar o'sha konsertdan, montajdan umuman olib tashlayman. Assalomu alaykum, Davron aka. Yana bir marta intervyu berganingiz uchun kattakon rahmat. Rozilik berganingiz uchun kattakon rahmat. Konsert oldi kayfiyatlaringiz qanaqa? Kayfiyat zo'r. Ishtiyoq ham zo'r. Shijoat yaxshi. Garchi hozir jismoniy holatimizda bu narsa sezilmayotgan bo'lsa ham, hozir endi tungi soat 12 bo'ldi. Yo'q, bugun vaqtliroq tugadi repetitsiyamiz. O'zi odatda 1:30-2 gacha repetitsiyamiz bo'lardi. Lekin bugun endi texnik sabablarga ko'ra bolalarga biroz bo'lsa ham nafas rostlab olishlari uchun, dam olishlari uchun imkoniyat yaratib berdik va ertaga shunga yarasha vaqtliroq yig'ilishga kelishdik. Tushunarli. Bu galgi konsert dasturiga qancha vaqt tayyorgarlik ko'rildi umumiy hisobda? Bu galgi konsert dasturiga avvalgilariga qaraganda sal ko'proq tayyorlandik. Noyabr, dekabr oylarida haftada bir marta yig'ilishib, g'oyalarni o'rtaga tashlash orqali o'zaro muhokama qilgan bo'lsak, yanvar oyining birinchi sanasidan boshlab, yangi yilning 2019-yilning birinchi kunidan repetitsiya jarayoniga kirishdik. Avval o'sha mualliflar guruhi deyishadi, avtorka boshlandi. Va fevral oyining oxirlaridan to'liq jamoa sifatida bevosita sahnada ishlash boshladik. Nasib etsa, xudo xohlasa, mana oxirgi 10 kunlik sekin oyoqqa qo'yib, har bitta sahna ko'rinishini
sichirlik bilan bir vaqtni o'zida sinchkovlik bilan ishlashga kirishdik. Tushunarli. Jamoada qo'shiladigan odamlar va chiqib ketadigan odamlar shu kunlarda o'zi nima deydi, ko'paymoqdi. Kimdir kirib kelyapti, uni to muxlislar yaxshi tanib ulgurmasdan chiqib ham ketyapti o'z navbatida. Hozir bilishimiz bo'yicha Durdona Qurbonov, xo'p, mayli, avvalgi safar ketdi. Uni ham kech sababi aniq bir ko'rsatilmadi hech yerda. O'zi ham o'zi bilan ham yaqinda intervyu qildik, hali uni YouTube ga joylamadik. Lekin o'zi ham bir konkretni gap ayta olmadi. Balkim, lekin jamoani juda yaxshi ko'rar ekan, juda hurmati baland ekan, uni haqiqatan o'zi aytib o'tdi, tan oldi, gapirdi, mazza qilib ishlagan aytdi. Lekin shu darajada mehri bo'lib turib, nega ketganligi haqida asosli gap ayta olmadi. Uni xuddiki biz o'yladik, uni qog'ilsi kelganu, lekin Davron Kabulov tomonidanmi yoki umuman jamoa a'zolari tomonidanmi, nima deydi, unga javob berilgan. Endi o'tgan konsertda biz bilan birga chiqqan Kumush haqida aslida. Yo, Kumush ham bor, Durdona ham bor keyin. Xo'sh. Ikkala qiz bo'yicha biz qiz masalasida hech kim bilan shartnoma tuzmadik. Qizlarga bitta konsert muddati davomida o'ziga xos sinov muddati belgilandi. Tabiiyki, bitta talab emas, jamoani o'ziga yarasha ko'p talabi bor. Mana shu talablarga, bu sahnadagiga bog'liq bo'lmagan talablarga to'g'ri kelmagan taqdirda hech qanaqa bir arassiz, gina qudratlarsiz jamoani o'sha a'zosi bo'lishga nomzod bilan o'tiriladi bitta stol ustida va nima sababdan o'zaro hamkorligimiz davom ettirilmaydi degan savolga javob beriladi. Har ikki holatda ham qizlarga sabablarni tushuntirdik va ular bu sabablarga qarshi bir argument keltirishmadi va shu jihatdan har ikkalasi bilan ham yaxshi kayfiyatda. Endi bizda ko'pincha odat bo'lib qolgan, kimdir jamoadan ketadigan bo'lsa, xayrlashadigan bo'lsa, umuman ishxonalarda ham ko'p bo'ladi bu narsa. Bir orqadan mayda gap, so'z, yo'q, yo'q. Ikkala qiz ham bizga singlimizdek bo'ldi. Qo'pol qilib aytganda, sahnada yotish kerak bo'lsa yotishdi, yugurish kerak bo'lsa yugurishdi. Biz nima ovqat yegan bo'lsak, biz bilan bitta dasturxonda o'sha ovqatni yeyishdi, boshqa qilishdi. Kattakon rahmat har ikkalasiga ham, jamoamizga qo'shgan hissalari uchun. Lekin hayot bitta maromda emas. Tabiiyki, million jamoasi bilan faoliyat uzoqqa cho'zilmagandan keyin qizlar uchun hayot to'xtab qolmadi. Qizlar kliplarda, teleseriallarda, kinolarda tushishni davom ettirishyapti, ko'rsatuvlarda qatnashishyapti. Tabiiyki, millionni ham hayotda tugab qolmaydi. Va million yangi marralar sari qadam tashlashni davom ettiryapti va bu safar aynan qiz pozitsiyasi bo'yicha jamoamizda yangi chehra bor, xudo xohlasa. Buni sizlardan ham sir tutdik. Nasib qilsa, millionni konserti orqali o'sha qizni ijrosidan bahramand bo'lish va uni aktyorlik mahoratiga, qolaversa jamoa bilan qanchalik kirishganiga baho berish imkoniyati bo'ladi nazarimda. Tushunarli. Chiqib ketgan odam qaytishi mumkinmi? Zo'r savol. Chiqib ketgan odam endi qanaqa sabab bilan chiqib ketganiga ham bog'liq. Xo'p, aynan shu ikki qiz masalasida. Ya'ni ki Durdona va Kumush. Ehtimoli juda ham kam. Ha, tushunarli. Ehtimoli juda ham kam. Ruslarning bir gapi bor: "Nikogda ne govori, nikogda, hech qachon dema" degan narsa. Men hozir bitta narsada baland parvoz gaplar bilan hozir bayonot bersam-da, keyin taqdir aylanib shu narsaga kelib qoladigan bo'lsa, men hech qanaqa qarshilik qila olmayman bunga. Lekin ehtimoli juda ham kam. Tushunarli. Hozir biletlar haqida juda ham ko'p savol bo'ladi. O'zi million jamoasining konsert biletlari. To'g'ri, juda ham ommalashganligi uchun tez sotiladi. Buni bilamiz, hamma biladi. Lekin negadir
haqiqiy muxlislar deymiz men to'g'ri, hammasi haqiqiy muxlis bo'lishi mumkin, uni ajratib bo'lmaydi. Juda ham qimmat ko'chadan sotib olishga majbur bo'layotganligini juda ham ko'p yozishadi. Buni haqiqiy sababi nimada? Bu yerda million qo'li bormi? Ya'ni shu olib sotarlarga million o'zi nima deydi, kassaga ham olib kirmasdan olib chiqib beradimi? Shunaqa holatlar bormi? Yoki umuman biz bilmagan qanaqadir vaziyatmi? Endi misol uchun biz qo'lda biletni sotilishiga agar aloqador bo'ladigan bo'lsak, haligi avtosalonni tili bilan aytganda shapka evaziga kimdirga yaxshiroq joylarni berayotgan bo'lsak, endi biz biletlarni narxini o'zimiz belgilaymiz. To'g'rimi? Misol uchun 200 ming so'mlik biletni agar biz 300 ming so'mga sotmoqchi bo'lsak, qo'ldagi biletchilarga berib, biz biletni narxiga boshlanishidan 300 ming deb yozib qo'yib, kassadan o'sha 300 mingdan sotishimiz mumkinmi? Albatta. Biz bu ishni qilmayapmiz. Xo'p, men bitta narsaga ishonch bilan ayta olaman va bu gapimga javob beraman. Million shapka evaziga kimgadir bilet shu paytgacha sotmagan. Bunga javob bera olaman. Istalgan odamdan oldim. Gap shundaki, Xalqlar do'stligi san'at saroyida 4000 ta joy bor. 4000 ta joydan hozir 3900 tasi taxminan 3900 tasi bizgacha yetib keladi. 3900 ta joydan 1100 tasi minus, chunki u balkonli joylar. Demak, yaxshi joylar emas. Balkon muxlislar talab qiladigan joylar emas. Endi misol. To'g'ri. Ko'pincha e'tiroz bo'ladigan joylar emas. 2800 kishilik joy qoldi. Parterda, to'g'rimi? Shundan atigi 800 tasi hamma muxlis o'tirishni xohlaydigan joylar. Qolgan 2000 tasi yon qanotdagi va orqa qatorlardagi joylar. 800 tagina joy bor. Shu 800 ta joydan biz tashkilotlar, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati, O'zbek konsert davlat muassasasiga o'xshagan hamkor tashkilotlarga ma'lum bir kvotani ajratib berishimiz kerak. Oddiy misol, ichki ishlar xodimlariga har bitta seansdan 24 tadan bilet ajratishimiz kerak. Mana shu biletlarni chiqarib tashlaganimizdan keyin undan tashqari bizni hamkorlarimiz, homiylarimiz bor misol uchun. Ularga telekanallar, radio stansiyalar, ularga kerakli biletlarni ajratib berganimizdan keyin taxminan 500 ta bilet, o'sha hamma o'tirishni xohlaydigan 500 ta bilet qoladi. Kassaga olib chiqib qo'yamiz. 500 ta biletni 1 soat ichida eng yaxshi joylarni talab ketishadi. Qanday ro'y beradi? Qo'ldagi biletchilar bitta telefon qilishsa, 50 ta 60 ta student turna qator bo'lib navbatga turib oladi. To'g'ri. Har bitta studentga qo'liga 50 ming so'mdan pul berishadi. Bu studentlar uchun qo'shimcha daromad manbai. Haligi bitta odamni o'rniga 50 ta odam, bir kishiga 6 tadan ko'p bilet sotmaymiz. Agar bitta yarimtasiga bir 500 ta biletni sotib olsak-da, ana keyin qo'lga chiqarib ketsa, u boshqa gap. To'g'ri. Bir kishiga 6 tadan ko'p bilet sotilmaydi. Endi agar 50 ta talaba 6 tadan bilet olsa, qancha bilet bo'ladi? 300 ta bilet bo'ladi. Bu 50 ta talaba 1 soatga qolmasdan eng kerakli joylarni supurib tashlashi hech gap emas. Ana keyin, kelgan xaridor haligi yangi kun ochilishi bilan kelgan emas, bir 3-4 soatdan keyin eshitib kelgan xaridor kassaga kelsa, markaziy joylar qolmagan bo'ladi. Keyin boshlanadi norozilik. Keyin kassada aytishadi, chetroqdan bor. Deyishsa, yo chetroq kerak emas, men sentrda o'tirishim kerak deyishadi. Keyin chetga ko'chaga chiqqandan keyin kassada bilet yo'q ekan degan gap tarqatishadi. Vaholanki kassada bilet bo'ladi, faqat u o'tirishni xohlayotgan bilet yo'q. Endi har bitta odamga borib bu narsani bitta-bitta tushuntirib berishga, yo konsertga tayyorlanish kerak, yo odamlarga tushuntirib o'tirish kerak. To'g'ri. Keyin viloyatlarda kassalar ochilishi mumkinmi? Chunki juda ham ko'p muxlislar faqat konsert kuni kelib, endi bu yerda poytaxtda imkoniyati bo'lmasligi mumkin qolish va yana ketishi mumkin. Men bilasizlar, aksariyat baribir muxlislar, deylik 50-60% yigitlar bo'ladi. Million jamoasi muxlislari o'zi ko'ramiz konsertlarda ham, asosan yigitlar.
ketishi mumkin yana viloyatlarga qaytib. Lekin adashmasam viloyatlarda hech qanaqa bir kassalar yo'q yoki elektronni sotib olish ham mumkin emas, to'g'rimi? Yo, mumkinmi? Nasib qilsa yaqin kunlarda, Xudo xohlasa, dushanba kuni ertalabdan mana shu masala bo'yicha amaliy harakatlarni boshlaymiz. Hech bo'lmasa bir haftaga elektron tarzda biletlarni sotish haqida e'lon qilmoqchimiz. Xudo xohlasa, hozir tayyorgarlik ketyapti texnik jihatdan. Bu endi keyin konsertda bo'ladi? Yo'q, mana shu konsertga 7-aprel sanasiga kunduzgi seans ochganmiz. Yakshanba bo'ladi. Viloyatdan kelgan hamyurtlarimiz ham, masalan, ertalab Toshkent shahriga kelib, kunduzgi konsertni ko'rib, kechki payt o'z viloyatlariga qaytib ketish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Nasib qilsa, Xudo xohlasa, bu variantni ham ko'rib chiqyapmiz, harakat qilyapmiz. Xudo xohlasa ulguramiz degan umiddaman. O'shanda ko'pchilik viloyatdan keladigan bizning yurtdoshlarimiz ana shu biletlarni tezkorlik bilan biz e'lon qiladigan sayt orqali sotib olish imkoniyatiga ega bo'lishadi va u masalada ham hafsalaligi pirq bo'lib qolmaydi degan umidimiz bor. Bu juda ham yaxshi yangilik bo'ldi, albatta. Juda yaxshi yangilik, ham zamonaviylik. Albatta. Million jamoasining a'zolari oylik oladimi? Oylik emas, gonorar olishadi. Gonorar olishadi. Har bitta konsertdan keyin o'sha konsert uchun 99% holatlarda o'sha konsert uchun kelishilgan gonorardan ko'proq olishadi. Ha, tushunarli. O'zingiz qanaqadir bir surprizlar, bonuslar bo'ladi. Bonuslar, bonuslar bo'ladi. Surpriz bu sayohatlar. Arziydigan odamga emas, kutilmaganda shunchaki osmondan tushadigan narsa deb. Ha, to'g'ri. Ha, tushunaman. Ha, shunaqa. Bonuslar esa bu o'sha odam yaxshi ishlayotganini ko'rib, his qilib, yaxshi ijro uchun konsertda faiz olayotgani uchun, qolaversa mualliflik dasturi doirasida ko'proq hazillarni jamoaga taqdim etgani uchun, juda ko'p kriteriyalar. Ichki intizomda o'zini yaxshi tomonlama kuzatgani uchun, jamoani boshqa a'zolarini ruhlantirgani uchun hamma jihatini o'rganib chiqib, jamoa a'zolaridan o'zini yaxshi ko'rsatganlarga muayyan konsert davri mobaynida konsertni period deyiladi. Shu davr mobaynida o'zini yaxshi tomondan o'tgan konsertga qaraganda ijobiy o'zgarish sezdikmi? U ham tabiiyki gonorarda ijobiy o'zgarishni sezadi. Tushunarli. Eng ko'p bonusni kim olgan shu paytgacha? Eng ko'p bonus nima? Mirkomil akam, Alisher, Ne'mat. Yo'q, ha, tushunarli. Feruza ham bor. Ha. Tushunarli. Borgan sari million jamoasining hazirlari jiddiylashib boryapti. Mana o'tgan safargi konsert dasturida ham o'zi umuman borgan sari jiddiylashyapti. Bu jiddiylashish millionning kelajagiga qanaqadir xavf solmayaptimi? O'zi umuman, chunki bilamiz, har kim har xil tushunadi. Avvalgi aytgan gapingizdan bor. Biz nega o'sha konsert vaqtida telefonda video syomkalarga ruxsat bermaymiz? Sababi u oddiy kichkinagina bir bo'lagi qaysir kabinetlarda noto'g'ri ma'noga xizmat qilishi mumkin. O'sha ma'noda bu jiddiylashish o'zi umuman qanaqadir jiddiylashish bu ijtimoiy hazillar nazarda yoki biroz siyosiy hazillar orqasidan oxir baxayr bo'lsin demoqchimiz. Birinchidan shunchaki maishiy juda oddiy hazillar bilan biz umrimizni oxirigacha jamoa sifatida ishlay olmaymiz. Anton Pavlovich Chexovni bir juda ham chiroyli gapi bor. Eng oson va arzon kulgu bu yalang'och kulgudir. Biz jamoa a'zolari bilan millionni eski tarkibi bilan ham, yangi tarkibi bilan ham, misol uchun behayo hazillar mavzusiga ozmi ko'pmi baribir murojaat qilganmiz. Lekin Mirkomil ekan, o'zim ham juda ko'p harakat qilamiz, imkoni boricha shunaqa hazillar bo'lmasligiga bo'lgan taqdirda ham maksimal darajada qog'ozga o'ralgan haligi ota bilan bizni uyatsizroq hazillarimizni ota bilan bola ko'rsa, yo otasi tushunadi, yo bolasi tushunadi. Haligi ota ham, bola ham tushunadigan qilib turib, bir-biridan uyaladigan tushunarli tarzda qo'ymaslikka harakat qilamiz.
biz hozir o'sha narsanidan qochish vazifamiz, maqsadimiz. Lekin mana shu hazillarni yo'qotganga yarasha ularni o'rnini to'ldirish kerak. Konsert dasturi 2 soatlik konsert dasturi birdaniga 1.5 soatlik bo'lib qola olmaydi. Albatta. Va tabiiyki, eng yaxshi variant bu xalq tushunadigan kosa tagida nimkosa, xalqın dardini sahnaga olib chiqadigan bo'lsak, bu jamoamizning yutug'i bo'ladi deb o'ylayman. Lekin jamoaga Allohga behisob shukr bosim yo'q. Endi so'z erkinligi masalasida, demokratiya masalasida ham yaxshi qadamlar ko'ryapmiz va O'zbek konsert davlat muassasasini o'zi bizga ijtimoiy mavzularni, mamlakatni chekka-chekka hududlarda odamlarni qiynayotgan masalalarni olib chiqinglar degan maqsadni qo'yishadi. Va bunaqa ruhlantirib turishgandan keyin tabiiyki biz qo'rqmasdan, hech narsani o'ylamasdan. Endi bosim haqida aytadigan bo'lsak, biz yetarli bosim ko'rdik. Ha, albatta. 2.5 yil zapretda ham o'tirdik. Endi bitta narsaga ishonchim komildi. Vaqt bo'ldi. Endi ko'pchilik bilmaydigan narsa, misol uchun seni o'ldirib ketamiz ham deyishdi. Yo'q, misol. Zapretda ham bo'ldik. Yo'q qo'ramiz ham deyishdi. Bu jamoa mantri ekanman, sahnaga chiqmaydi degan odamlar ham bo'ldi. Endi bizning hech qaysisiga yomonligimiz yo'q. Lekin bitta narsani bilaman. Banda ikkinchi bandaga Alloh izn berganchalik yomonlik qila oladi. To'g'ri. Undan u yog'iga qodir emas. Undan u yog'i faqat Alloh. Ha, bizani ko'pincha so'rashadi-da, ba'zida o'qib hayron qolaman. Kim ekan shu komandani ishongan, orqasida kimdir bor de, shu komandani. Juda ko'p savollar kelgan shu masalada o'zi. Kimdir turadi menimcha orqasida. Yaqinda bitta narsani o'qib qoldim, bolalar ko'rsatishdi. Qaysidir saytda Bravo jamoasining litsenziyasi olingani haqida gapirishsa, bunda Davronning qo'li bor deb yozish. Juda ko'p joylarda kommentariyalarda o'qidim mana. Xuddi shunga o'z savol ham bermoqchi edim. Men o'qib kuldim-da. Mana shunaqa haligi qo'l uzatsa, qo'li istagan joyiga yetadigan odamni o'ylashadimi deb kuldim-da, to'g'risi. Birinchidan birovga yomonlik qilish fikridan asrasin. Agar kimgadir yomonlik qilish istagi bo'lganda, o'sha jamoani tark etgan a'zolarini har birtasi bilan kontraktimiz bor edi. Biz yuristlar bilan kurashardik, boshqa qilardik. Yo'q. Men o'shanda aytdim, yomonlik qilish yo'q dedim. Chunki agar men hattoki qonuniy huquqni talab qilgan taqdirimda ham odamlar o'zi bilan birga ko'tarilgan bolalarning orqasidan mana bunaqa ish qilib yuribdi degan gapi menga kerak emas, to'g'risi. Mayli, shu yuguradigan joyligigacha bora qolishsin, mayli. Alohida. Men bitta narsaga xursand bo'ldim. Bitta ulovda yo'lga chiqdimi odam? Agar u ertaga siz bilan tushib qoladigan bo'lsa, hozir tushib qolgani yaxshi-da. Siz bilan ketadigan odamlar oxirgi manzilga siz ishonchli odamlar bilan borsangiz, shunchalik yaxshi. Shu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, bizani men tomoshabinlarga ham ochib aytolayman. Bizani jamoani orqasida turib beradigan hech kim yo'q. Ishonganimiz faqat yaratgan. Tushunarli. Alloh. Endi Bravo haqida o'zingiz gap ochganingiz uchun shu savolni beraman. Ya'ni qanaqadir bir-birlaringizga nimadir sensatsiya qilish niyatim yo'q, qanaqadir savol berib. O'zi umuman Bravo jamoasining konsert dasturini ko'rdingizmi? Va siz uchun Bravo'ning keyingi taqdiri qanchalik qiziq bo'ldi, bo'layapti? O'zi umuman qiziqmi? Konsertni ko'rdim. Yolg'on gapirmagan uchun ham rahmat dedik-ku. Konsertni ko'rdim. Oxirigacha ham ko'rmadim, faqat o'sha muayyan bir, masalan, 2 soatlik yoki 1 soat 45 minutlik dastur bo'ladigan bo'lsa, taxminan 1 soat u 20 minutcha, 1.5 soatcha ko'rdim. Men endi u yerda har bitta ishtirokchini bilaman, potensialni, nimaga qodirligini bilaman. O'zim uchun
o'sha jamoani bitta chiqishini ko'rdim. Masalan, Amerika ochmadim, velosiped ixtiro qilmadim o'zim uchun ko'rdim. O'sha jamoada masalan, men tasavvur qilgan konsertni ko'rdim. Va bu jamoani keyingi taqdiri, misol menga qiziq bo'lishi ham, bo'lmasligi ham menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak, chunki qaysi ma'noda? Misol uchun bu jamoadagilarga yomonligim yo'q. Masalan, Umid akam bilan hayotda ko'kka deymiz misol uchun. Ahmad bilan salom aligimiz bor, misol. Shahlo bilan yaxshi munosabatdamiz. Misol uchun men u jamoadagilarga yomonlik tilamayman. Va lekin bitta narsani tushunish kerak, shu bo'lib o'tgan voqealardan keyin men Bravo'ga omad ham tilamayman. Men prosta neytralman. Tushunarli. Yomonligim ham yo'q, yaxshiligim ham yo'q. Lekin hayotda men nima qo'limdan keladigan yaxshilik bo'ladigan bo'lsa, masalan, Umid akam bilan umrim oxirigacha bordi keldi qilishga tayyorman misol uchun. Ahmad bilan men Ahmad bilan ham yomon emas misol. Otabek bilan ham salom aligimiz bor misol. Endi bu ijod hech kim bizga kafolatlab bermagan edi umrimizni oxirigacha birga ijod qilishni. Men to'g'risini aytsam, masalan, boshida asabiylashdim, siqildim ham, boshqa ham qildim. Keyin bundan o'ylab qarasam, bu odamlar hozir o'sha paytda qanaqadir sensatsiya yasashga harakat qilishdi. Lekin bu bundan o'ylab qarasam, global nuqtadan nazar solsam, bu har bitta sohada bor bu narsa. Albatta. Mana misol uchun siz ustaxona tashkil qildingiz. O'zingizga o'xshagan, o'zingiz yaxshi deb hisoblagan ustalarni yig'dingiz. Ustaxona ishga tushdi, boshqa qildi. Orada misol uchun shogirdlar ham oldingiz, boshqa qildingiz. Ustaxona bu yoqda yurmaydi deyishdi. Bu ustaxona hech narsa hech qayerga bormaydi deyishdi. Lekin 6 oydan keyin yoki 1 yildan keyin ustaxonangiz yurib ketdi. To'satdan qaysidir usta yoki qaysidir shogird ishga chiqmayapti. Telefon qilasiz xavotirlanib. Mazam yo'q edi, ishga chiqa olmadim. Xo'p bo'ladi. Do'sti, telefonni qo'yib olasiz. Ertasi kuni yana ishga chiqmayapti. Telefon qilsangiz, telefonni ko'tarmayapti. 3-chi kuni sezib qolasiz, boshqa ustaxonada ish boshlagan. Nima qilasiz? Siz u bilan ishlashni davom ettirasizmi? Ishlashni davom ettirmaysiz. Lekin masalan, undan umringizni oxirigacha xafa bo'lib ham yura olmaysiz-da. Mayli, shu hayotda omadini bersin. Men hayotiy jihatdan hech qaysisiga yomonligim yo'q. Chunki har bittamiz nimaga loyiq bo'lsak, o'shani ko'raveramiz. Yomonligim yo'q. Tushunarli. Bravo jamoasi millionga raqobatchi bo'lishi mumkinmi? Konsert ko'rdim dedingiz, endi qanaqadir fikr. Misol qarama-qarshi встречный savol. Ikkalov bir-biriga raqobatchimi? O'zi. Albatta. Men raqobatchi deb hisoblamayman. Misol uchun bu o'zini katta olishda emas, boshqada emas. Ularning hazillarining yo'nalishi boshqacharoq. Bizni yo'nalishimiz biroz boshqacharoq. Ularning maqsadlari boshqacharoq. Bizning maqsadlarimiz boshqacharoq. Aytmoqchimanki, bitta masalaga kelovimiz ikki xil qaraymiz. Shu jihatdan men misol uchun endi bu jamoani a'zosi bo'lganim uchun men tabiiyki misol millionni eng yuqori pog'onaga qo'yaman. Men undimni kimdir o'zini qo'yib ko'rsin misol uchun o'zining jamoasini oxirgi planga qo'yadim. Hech kim qo'ymaydi. Men ham o'zim jamoamni eng yuqorida ko'rgim keladi. Shu. Hozir o'zingiz ham aytib o'tgansiz, konsert dasturida million bundan keyin o'zi bitta brend bo'lib, faoliyatini yanada kengaytirib davom ettiradi. Hattoki suharik deymizmi endi? Quritilgan non bo'lakchalari. Quritilgan non bo'lakchalari o'zbek tilida ishlab chiqarish boshlandi. Bu mana ikkita bu holatdan ikkita qiziqtirgan narsa. Birinchi, nega aynan quritilgan non bo'lakchalari? Ikkinchi, haqiqatdan ham shu juda ham ko'p shou biznes vakillari, mana Jahongir Podirjonov deylik yoki yana harakat qilayotganlarni eshitdim boshqalari. Nega aynan shu biznesni tanlashyapti? Yo, biznesni tanlashlarida emas. Bu yaxshi bir tadbirkor akamiz borlar.
hamkorlikda ishlashni taklif qildilar. O'sha paytda, misol uchun, ochig'ini aytaman. Million crackersni Jahon xurustdan oldinroq chiqarish imkoniyati bor edi. Lekin biz ikkinchi yo'lni tanladik. Birinchidan, akamiz ustozimizga yo'l bo'shatish. Demak, xabarlardan bo'lgan, o'zi umuman. Xabarimiz bu. Ikkita jarayon. Yo, ikkalovimiz bilan bitta odam ishlagan. Xunuk bo'lsa kerak, bizni chiqarib qo'yib, xuddi eshitib vaqtli chiqarib olgandek, ertaga Jahongir akam bilan o'tbutda yuzma-yuz ko'rishimiz bor. Albatta. Ularning ko'zlariga qarash bor, boshqasi bor. Shuning uchun bu imkoniyatni chetga surib qo'ydik. Keyin ikkinchi sabab keyroq chiqarganimizga ikkinchi sabab biz reklamasidan tortib tashqi dizayni, mahsulotning ichidagi sifati, qo'shiladigan ziravorlar xalqni oldida bizni uyaltirib qo'ymasligiga ishonchimiz komil bo'lgandan keyin chiqaramiz dedik. Reklamaga kimni taklif qilsak bo'ladi? Kim suratga oladi? Qanaqa ko'rinishda beramiz? Uni g'oyasi qanaqa bo'ladi? Xo'sh, ustidagi qutisida qanaqa rasmlardan foydalanamiz? Narxi qancha bo'ladi? Ertaga raqobatlasha olamizmi? Rossiya yoki Ukrainadan kirib keladigan mahsulotlar bilan raqobatda yuzimiz yerga qarab qolmaydimi? Ham ular bozorni egallab bo'lishgan qaydir. Chuqsin, suysa ham qassob suysin demaydimi? Hamma tomonini o'ylab, endi menimcha yuzimiz yorug' bo'lsa kerak degan to'xtamga kelganimizdan keyin 6 bosqichli degustatsiyadan keyin 6ta bosqichda har xil odamlar bilan mazasini tatib ko'rganimizdan keyin bir gal yo'q, boshqacharoq nondan foydalanamiz. Endi bizda bitta sirni ochaman, juda ko'p suxariklar bor ekan O'zbekistonning o'zida, bir 50 ga yaqin suxarik chiqarilar ekan. Hammasini o'rganib chiqqanimda bir 50 yo 60% da ichiga non solinmas ekan deb. Yo'q. Keyin non bo'lakchalarida non yo'q. Yaxshi, mana bu nondan ajratamiz. Keyin ziravor miqdori mana buncha bo'lishi kerak. Haligi ustiga kabob ta'mli deb yozilganda, lekin olsangiz nonni, mo'g'irlagan nonni mazasidan boshqa hech narsa emas. Men bir marta tatib ko'rdim. Juda ham yaxshi brend. Hozir aytsam endi ular men sudga berib yuborishi mumkin. Juda ham reklamasi zo'r ketayotgan bitta suxarik. Haqiqatdan xuddi shunaqa mo'g'irlagan ta'm kelyapti yoki aynib qolgan menda deb o'ylardim-da, keyin yemaganman. Bu o'sha rosmanasiga xalqqa yoqadigan tushlik paytida, ko'chada, metroda, uyda, yo'lda, o'qishda tez nimadir tanovul qilish kerak bo'lgan vaziyatda asqotishi mumkin bo'lgan va odam puliga sotib olgandan keyin achinmaydigan bir mahsulotni yaratishga harakat qildik va nazarimda yomon bo'lmayapti, chunki mahsulot chiqqanini e'lon qilganimizdan bir hafta oralig'ida viloyatlardan, Qirg'izistondan, Qozog'istondan darhol qiziqish paydo bo'ldi. Dilerlik, distributorlik bo'yicha mana kecha bitta furada Qozog'istonga jo'natdik. Bu aniq ma'lumotlar, to'g'rimi? Mahsulotlarni, ha. Aytmoqchi bo'lganimki, agar bir narsani chin ko'ngildan, yomon niyatlarni chetga surib qo'yib, mana shu ishni o'xshasin deb qilinsa, menimcha yo'lingiz ochilaverar ekan. Sekin-sekin xudo xohlasa, bir yilcha vaqt kerak bo'ladi. Xalqimiz bu narsani tatib ko'rib, mazasi o'sha Rossiya yoki Ukrainadan kirib keladigan mahsulotdan past emasligiga va narx tomonlama ulardan ko'ra qiziqarliroq, ya'ni arzonroq ekaniga shaxsan ishonch hosil qilishi va keyinchalik tanaffus paytida nima yeysan, faqat million suxariklarni yeyman deydigan darajaga olib kelish uchun xudo xohlasa harakat qilamiz. Mana hozir operatorim Omadbek ham aytdi, o'zim ham guvoh bo'ldim. O'sha reklamalar ketgandan keyin qiziqdim, qanaqa ekan haqiqatdan million suxariklari deb qiziqdim, lekin qidirib topa olmadim. Bu nima, Toshkentda sotuvga qo'yilmaganmi? Yo'q, Toshkentda sotuvga qo'yilgan, faqat hozir ulgurji bozorlarda asta-sekinlik bilan savdosi yurishyapti. Ana endi o'zi ko'pincha
bozorda qachon savdo bo'ladi? Do'konlardan kelib xaridorlar so'rashadi. Keyin do'kon egalari ulgurji bozorga borganda, "Ey, mana bu mahsulot so'rashyapti, beringlar" deyshadi. Sekin-sekin poytaxtda do'konlariga, viloyatlardagi do'konlarga mahsulot chiqishni boshladi. Endi bir oy, bir yarim oy vaqtni oladigan jarayon bu. Darhol bir vaqtning o'zida butun respublikaga har bitta do'konga, har bitta xonadonga yetkazib berish ilojsiz, imkonsiz. Va hozircha ishlayapmiz. Imkoni boricha keng qamrovli jo'g'rofiyaga ega bo'lishi uchun ushbu mahsulot. Tushunarli. Munisarizayeva reklamasida chiqqan ekan. General so'radimi yoki tanish bilishchilikka bo'lib ketdimi? Yo'q, tanish bilishchilikka bo'lib ketishiga men o'zim yo'l qo'ymasdim. Birinchidan Munis bilan juda ham do'stona iliq aloqadamiz va Munisga gonorari qancha bo'ladi? Desam, keyin nima deyapsa, jinnimasam, sendan gonorar so'rayapman, sen oilamning a'zosi deysan, qanaqa qilaman sendan gonorar? Yo'q, har bitta mehnat ga haq to'lanishi kerak. Albatta. Munisga kattakon rahmat. Boshqalarga qaraganda chegirma qilib bergani uchun. Lekin bu O'zbekiston reklama bozori tarixidagi ham biz uchun, ham Munis uchun ham yaxshi foydali kelishuv bo'ldi nazarimda. Eng katta kontrakt deya olmayman, lekin arziydigan. Tushunar. O'zi Munisa Rizayeva tatib ko'rdimi? Ya'niki bizda ko'pincha reklama qilishadi-yu, lekin tatib ko'rish borasida yoki o'sha mahsulotni o'zida sinab ko'rishga men bir ikkita holatlar ko'rganman, bilganman, eshitganman. O'zlari sinab ko'rmaydi va qanaqa o'sha mahsulot o'zida desa, bir tinga qimmat deb qo'yishadi. Endi pul uchun o'ynab berishadi aktyor aktrisalarimiz. O'zi tatib ko'rib nima baho berdi Munisa Rizayeva? Endi bitta kichkina sirni ochaman. Yaqinda o'zim keyin bilib qoldim reklama chiqqandan keyin. Munisani qo'lida avvaliga qora etiketkali suxarikda, keyin menga kadr o'tyapti-da, yana Munisga qaytsa qo'lida endi yashil etiketka paydo bo'lib qolganda, suxarik o'zgarib qolgan. Tushunasizmi? Chunki tanovul qilganlar. Munis bilan birga kelgan uni qo'riqchilari, ijodiy guruhi, boshqasi o'tirib, o'zimizga ham bir karobkacha suxarik olib kelib qo'ydik. Keyin taqir-tuqir bilan xullas hammasini yeb qo'yibmizdi. Tugab qoldi. Suxarik qolmagan. Keyin bolalarni boshqadan suxarik olib kelishga majbur bo'ldik, olib keltirishga. Mazasi o'ziga juda ham yoqdi, o'tirgan joyimizda ermay qilib ham 5-6 pachkasini yeb qo'yganimizni o'zimiz sezmay qoldik. Tushunarli. Keyin Munis aytdi, "Ya'ni endi ishonch bilan reklama qilar ekanman" deb. Mazasini o'zim ko'rdim. Endi uverenni bo'lib turib reklama qilsa bo'ladi. Tushunarli. Unda ishonchli ekanchagina. Qat'iy bir belgilangan narxda sotiladimi? Yo'q, endi bizadan xaridorlar uchun qulay bo'lishi kerak bo'lgan narxda chiqyapti. Lekin hamma yoqda bir xil sotilishiga garantiya berib bo'lmaydi, kafolat berib bo'lmaydi sababi. Masalan, Sirdaryodagi nuqta savdo nuqtasi. Toshkentdan u yerga olib borish, masalan, bizdan aytaylik 5 so'mga chiqadigan bo'lsa, u yerda yo'l kira Sirdaryogacha 1 so'm tushadi har bitta pachkani ustiga. Masalan, 6 so'mdan ularga tushadi. 8 so'mdan sotsa foydasi bor. Tushunarli. Lekin Xorazmga yo'l kira masalan 4 so'm. 9 so'm bo'lib boryapti. 9 so'm pulini tikkan odam tabiiyki 1 so'm pulga qanoatlana olmaydi. Albatta. To'g'rimi? To'g'ri. Aytmoqchimanki, bu jihatdan u yerga dealer sifatida, distributor sifatida mahsulotni yetkazib oborayotgan odamni ham ishtahasiga, vijdoniga, havola, qiziqishiga bog'liq. Tushunarli. Mana hozir o'zingizga aytib o'tdim, shu Intro TV kanalida so'rovnoma qilganmiz. 2 soat ichida mana 242 ta savol kelibdi. Bu kelishimizdan avval qiluvdik. Mana 2 soat bo'libdi, juda yaxshi, juda zo'r natija bu. Chunki o'zi odatda bir kunda shunaqa yoki bir 3 yilda 4 yilda bo'lar bir kun ichida.
bu sizga qiziqishingiz juda ham yuqoriligidan dalolat. Rahmat. Tanqidiy fikrlar ham bo'lgan, endi uni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri javob bergansizlardim, shuning uchun beraveraman. Hammaga yoqishga harakat qilish bu eng katta ahmoqlikdir deydi. Albatta, to'g'ri. Montajini, konsert dasturini, shu o'tgan safarga chiqqan konsert dasturining montajini juda ham ko'p odam tanqid qilgan. Tushundim. Montaj borasida bizani oldimizda juda ham bir sinovli vaziyat bo'ldi, oxirgi konsertni montaji. Montajni cho'zilib ketganiga sabablardan bittasi ham shu. Suratga olganimizdan keyin bizga video material haliga birinchi xomashyo holida taqdim etilganda texnik breaklar aynan sahnani suratga olgan tasvirlarda texnik breaklar juda ham ko'p bo'ldi. Shu sababli biz sahnani to'laligicha ochib bera olmadik. Buni montajchi ham o'zi ko'rsatib bergani uchun, boshqa qilgani uchun men montajchini so'qa olmayman, unga e'tirozam bildira olmayman. U qo'ldan kelgan maksimal narsani chiqarib berishga harakat qildi. Biz hozir kelishib oldik, bu konsertda mana shunaqa force majorlar bo'lmasligi uchun o'sha tasvirga olish guruhi bilan avvaldan kelishib, qaysi formatda shunga bo'ladi. 2016-yildan ham xuddi shunaqa vaziyat bo'lganda va o'shanda ham odamlar montajini so'kishgandi. Lekin hozir o'zgardi, to'g'rimi? O'zgargan menimcha. Bu montaj yo'q. Albatta. O'sha uchun ham bo'lyapti o'zgardi, montajchi o'zgardi va uni tabiiyki o'zining pozitsiyasi ham bor, lekin bu yerda ko'proq o'sha texnik braklar ko'pligidan u sahnani to'laligicha ochib berishni xohlaganda ham amalga oshira olmasdi. Bu safar Davron men o'zimni montajchi sifatidagi nomim uchun ham bu konsertda odamlarga xalqqa isbotlash uchun harakat qilaman degan gaplarni aytdi. Biz shundan umidvormiz hozir. Montajda o'zingiz o'tirasizmi? Montajda o'zim o'tiraman, lekin 100% holatda emas. Chunki agar tepasida turib, men montaj qildiradigan bo'lsam, u meni montajim bo'ladi. U montajchini montaji bo'lmaydi. To'g'ri. Shu sababli unga ijodiy erkinlik, ya'ni improvizatsiya qilishi uchun maydon qoldirgan holda, muayyan bir davr mobaynida, bir haftada bitta, bir oyda ikki marta kirib turib, montajdan qanaqa ketyapti, qanaqa tayyor bo'lgan parcha bor. Ko'rib, nazorat qilib, kuzatib boramiz. Tushunarli. Yana shu o'rinda bir savol, montaj jarayonlari juda ham erkin bo'ladi. Ko'p xonanda, aktyor, aktrisalar har xil kulgan holatlari bo'ladi. Biz intervyuda bilamiz, hattoki qanaqadir sochi bir g'alati bo'lib qolsa ham, "Voy, men sochim g'alati bo'lib qoldi-da" deyishadi. Kerak bo'lsa, o'sha bizga to'g'ratishga ham harakat qilishadi. Endi imkon qadar to'g'rilaymiz endi uni baribir shaxsiyatidan o'zi, ha, albatta, imkon qadar. Grafika bo'lmasa ham endi nimalardir qilamiz endi o'zimizcha. Sizda shu qanaqa bo'ladi? Chunki men juda ko'p holatlar ko'rganman. Kulganini kulganda odam juda ham chiroyli ko'rinishga harakat qilgan aktyor aktrisalar ham ko'pincha endi aktrisalar bilan bog'liq bu. Haqiqatan endi o'tlikda tish ko'rinadi. Har xil holatlar bo'lishi mumkin. Qanaqadir sizga nisbatan mana shu kadrimni olib tashla degan gaplar bo'lganmi? Yo'q, endi to'g'risini aytaman, agar mani ma'lum kadrimni olib tashla deydigan bo'lsa, men u odamni keyingi safar konsertga chaqirmay qo'ya qolaman-da. Chunki konsertni montajini o'zi bitta qog'ozda muammo-da. Endi men bitta aktrisa bilan yoki qo'shiqchi bilan alohida o'tirib, uni ko'zi bilan agar montaj qilishni boshlaydigan bo'lsa, unda 1 millionni montaji bo'lmaydi. Undan ko'ra o'sha odamni keyin safar o'sha konsertdan, montajdan umuman olib tashlayman. Keyin keyin safar shunchaki chaqirmay qo'ya qolaman-da. Chunki kulgi nimasi bilan kulgi? U tabiiyligi bilan, mazah kulayotgani bilan qiziqarli. Albatta. Agar u endi chiroyli kulmoqchi bo'lsa, menga bitta portretini olib kelib bersin. Men o'sha yerga qo'yib qo'yay, stop kadr qilib qo'yib qo'yay. Demak, bunaqa vaziyat bo'lmagan, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Bo'lmasin ham, agar bo'lib qolsa juda g'alati bo'ladi albatta. Chunki iloji yo'q-da u narsani endi. Montaj chiqib bo'lgandan keyin konsert dastur. O'zi umuman millionning hazillariga ular qay darajada munosabat bildiradi hazil chiqib bo'lgandan keyin. Juda ham qalb hazillar bo'ladi. Endi bildik, mana Kanizlar bilan bo'lganini bildik, juda katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Abdulla Qurbonov, boshqalar qanaqadir e'tiroz qilgan paytlari bo'lganmi? Endi e'tiroz. Munisa Rizayevaga juda bir dahshat hazillar bo'ladi. Endi Munis birinchidan hazilni tushunadigan qiz.
ikkinchidan bizni hazilimizning orqasida hech qanaqa g'araz yo'qligini juda ham yaxshi biladi. Shuning uchun masalan million kimdir masalan yer bilan bitta qilishi uchun, sazoyi qilishi uchun sahnaga chiqmaydi. Bu narsani yaxshi biladi. Masalan, Zarinaga hazil ko'p ishlatiladi. Mana oxirgi konsertda Shahloga, Ahmedovga hazillar ishlatildi. Hammasi juda ham yaxshi tushunishadi bu jihatdan. Masalan, Jahongir Otajonov, misol, bitta to'yda ko'rishganimizda yo'q, hech qanaqa e'tiroz yo'q. Bu birinchidan men bitta fikrda, agar biz yarimta xonandani gapirayotgan bo'lsak, yarim ta aktyorni gapirayotgan bo'lsak, biz ham o'zimizga o'zimiz dushman emasmiz-da. Agar xalq o'sha xonandani yaxshi ko'rishiga ko'zimiz yetmasa, biz o'sha hazilni qo'ymaymiz. Chunki xalq unga kulmay qo'yadi, qarsak ham chalmaydi. Ana xalastuyib ketadi-da bu narsa. Xalq yaxshi ko'ryapti, xalqni tilidagi odamlarni biz sahnaga olib chiqishga harakat qilamiz. Agar biz uni qanaqadir kamchilik orqali olib chiqayotgan bo'lsak, agar o'sha kamchilik o'sha san'atkorda bo'lmasa, qarsak chalmaydi odamlar. Tushunarli. Misol uchun, Rashid Xalikovni agar xotinboz obrazda olib chiqadigan bo'lsak, odamlar shunchaki hazm qilmaydi, chunki unaqa obrazda bilmaydi. Bilmaydi. Qanaqadir bir asos bor hazil bo'ladi. Ha, bekordan bekorga osmondan olib hazil qo'yish bu millionga xos emas, menimcha. Abdulla Qurbonov bilan yarasha oldingizlarmi? Men Abdulla Qurbonov bilan bizni uni urushmadik ham o'zi tegida. Men masalan Abdulla Qurbonov qo'shiqlarini maza qilib eshitaman. Ona haqidagi qo'shiqlari bor. Bu insonga hech qanaqa yomonligim yo'q. Va Abdulla Qurbonov nazarimda o'sha oxirgi suhbatimizdan keyin yaxshi biladiki, million qanaqadir xusumat bilan, boshqa fikr bilan bu odamga hazil qilmaganini menimcha yaxshi bilsa kerak. Endi har bitta odamning o'zini dunyoqarashi bor, o'zini qarichi bor. Masalan, endi agar har bitta odamni ko'ynidan kelib chiqadigan bo'lsak, unda umuman hazil qilish kerak emas-da, ma'naviyat va ma'rifat kechasini o'tkazish kerak menimcha. To'g'ri. Shuning uchun hazilni to'g'ri tushunayotgan shu biznesimiz yulduzlari, kasb egalari, chunki misol uchun shifokorlar haqida hazil qilamiz, boshqa qilamiz. Ular buni juda ham tabiiyday qabul qilishadi. Lekin